masalan suyak sindi ellikka oltmishga kirgan odam suyak o'sishdan to'xtagan uni mana shu o'stiradigan rivojlantiradigan hujayralar uxlagan lekin suyak singanda ana shu hujayralar <laughs> uyg'onadida suyakni bir <laughs> biriga yopishtiradi xirurgni ishi nima terini kesib ochib o'sha suyakni bir biriga olib kelib qo'yib gipslab baylab qo'yadi u yog'i kimn ishi alloh taoloning mana shu qonunni ishi albatta ashshafi bo'lgan robbimiz insonni jasadiga mana shunday bir xususiyatni berdi endi ayrim narsalar bor insonni jasadida u tuzalmaydi o'zini o'zi tikkalay olmaydi va bu qaysidir narsaga dalil bo'ladi teri yirtilsa yamalib ketar ekan go'sht kesilsa butib tutilib ketar ekan suyak sinsa ulanib ketar ekan ammo qizlik pardasi yirtilgandan keyin u o'zi hech qachon o'zi tortilib ketmaydi bu mana shu qizni bokira ekanligini dalili butun jasadni o'zini o'zi tutib ketadigan kutib ketadigan qilib qo'yibdi alloh taolo Allah. ammo mana shu joyini alloh Allah, taolo o'zini tortadigan qilib qo'ymabd